Assalomu alaykum, hurmatli hamkasblar. Bugun Coca-Cola Superligasi 1-turdan o'rin olgan Turon Qo'qon 1912 uchrashuv yakuniga yetdi. Mazkur o'yin yakunida matbuot anjumani tashkil etyapmiz. Matbuot anjumanimizning birinchi qismida Qo'qon 1912 klubi bosh murabbiyi Baxtiyor Ashurmatov ishtirok etyaptilar. Baxtiyor aka, avvalo yangi mavsum bilan Turon futbol klubi nomidan tabriklaymiz. Bugungi uchrashuv haqida fikrlaringiz? Avvalambor o'zbekistonlik futbol muxlislarini o'zbekiston futbol bo'yicha chempionat boshlangani bilan tabriklayman. Men o'ylaymanki, muxlislarning suyukli jamoalari o'z muxlislarini xursand qilishadi va o'z uylarida chiroyli o'yinlar namoyish qilishadi. O'yin to'g'risida to'xtalishdan oldin shu narsani ta'kidlab o'tishni xohlagan bo'lardimki, Turon jamoasi 2-3 yil mobaynida juda har tomonlama juda katta o'sishga erishdi. Mana katta hajmdagi ishlar qilinyapti, juda katta hajmdagi seleksiya ishlari bajarildi. Shu sababli Turon jamoasi rahbariyatiga men omad tilagan bo'lardim. Men o'ylaymanki, ular vaqt soat kelib shuncha qilgan mehnatlarini samarasini ko'rishadi, mevasini ko'rishadi va besamar ketmaydi shuncha qilgan mehnatlar. Chunki mana ko'rib turibdi, stadionda katta qurilish ishlari, ba'zi qurilishi bo'lyapti, akademiyaga e'tibor berishyapti. Bir nechta legionerlar shuncha seleksiya qilindi, bu oson ish emas. Shu sababli Xudo kuch-quvvat bersin, jamoa rahbariyatiga omad tilayman. O'yinga keladigan bo'lsak, albatta Turon klubi muxlislari bugun o'zlarining jamoalaridan g'alaba kutishgan edi. Bugun derbi o'yini edi. Shu sababli juda ham bizning jamoamiz uchun muhim o'yin edi. Men o'ylaymanki, bu asabiy kechgan o'yinda biz juda ham o'zimizga kerakli bo'lgan 3 ochkoni qo'lga kiritdik. Bunga birinchi o'rinda yigitlarimizni katta hajmdagi mehnati desak, ikkinchi o'rinda ayrim vaziyatlarda, ayniqsa standart vaziyatlarda Turon jamoasi juda xavfli harakat qildi. Bizga omad kelgani bilan bog'lagan bo'lardim. O'yinga keladigan bo'lsak, men o'ylaymanki, yigitlar o'zlariga bajarilgan, yuklatilgan vazifalarni bajarishdi, lekin biz Turon jamoasidan birinchi o'yin uydaligini inobatga olib, ozgina boshqacharoq, hujumkorroq o'yin kutgan edik va boshqacharoq tayyorgarlik ko'rgandik va oxirgi o'yinlarni ko'rganmiz, ular 5 himoyachi bilan o'ynashgan edi. Bugun ozgina boshqacharoq uslubda harakat qilishdi. Men o'ylaymanki, bu bizning o'yinimizga ta'sir qilmadi. Yigitlar bugun hamma vazifani bajarishdi va kerakli 3 ochkoni qo'lga kiritishdi. Shu sababli men bugungi o'yin uchun, bugungi g'alaba uchun yigitlarimizga rahmat aytib o'tgan bo'lardim va bizni qo'llab-quvvatlab turgan, havo sovuq bo'lishiga qaramasdan Qo'qondan kelib qo'llab-quvvatlab turgan muxlislarimizga katta minnatdorchilik bildirib o'tgan bo'lardim. Turon jamoasiga bo'lsa, aytib o'tganimdek, shuncha qilinayotgan mehnat samarasiz ketmaydi. Keyingi o'yinlarda omad tilab qolgan bo'lardim, chunki juda ham raqobatbardosh jamoa shakllantirilgan, o'z oldiga yuqori maqsadlar qo'yyapti. Men o'ylaymanki, keyingi o'yinlarda Turon jamoasiga omad kulib boqadi va bu yo'lda men ularga omad tilayman. Rahmat javoblar uchun. Zalda jurnalistlar savollar bo'lsa, rahmat. Farhod Jonzoq, marhamat. Rahmat. Juda ko'p vaziyatlar yaratilgan hujumda, lekin foydalanishga erishgan pasroq bo'ldi. Yo'q, hujumchilardan ko'nglim to'ldi. Albatta, agar ikkinchi golni vaqtliroq kiritganimizda yoki 2-1 hisobda uchinchi golni Shohnazar Norbekovda bir nechta vaziyat bo'ldi, Sardor Azimovda vaziyat bo'ldi. Agar biz qarshi hujumlarda bizda imkoniyatlar ko'p bo'ldi, chunki Turon jamoasi katta kuch bilan hujumga otlanishga majbur bo'ldi, hujum qilishga majbur bo'ldi. Bizda esa bo'sh zonalar paydo bo'ldi. Afsuski, bundan foydalana olmadik. Agar 3-chi golni kiritishganda biz murabbiylarga osonroq bo'lardi, biz xotirjamroq o'yin oxirigacha o'yinni kuzatgan bo'lardik. Gol kiritmaganligimiz hisobiga juda ham oxirigacha asabiy ruhda o'tdi. Biz asabiylashib o'yinni oxirigacha kuzatib turdik. Lekin baribir aytishadiku, yaxshi yaxshilik bilan tugagani oxir yaxshilik bilan tugadi. Shu sababli biz buni ustida gapni ochig'i hujumchilarimiz bilan ishlaymiz, trenirovkalarda ham o'zlari qolib ham ishlashadi, lekin baribir o'yinda aytib o'tganingizdek gol kiritish koeffitsiyenti pastroq. Hujumchilarga e'tirozim yo'q, lekin ko'proq gol kiritsa bundan yaxshiroq bo'lardi. Rahmat, marhamat, savollar.
Taqdimot marosimida jamoaga 3-chi o'rinni olish vazifasi qo'yilgan e'lon qilindi. Shunga bosh murabbiy sifatida jamoaning imkoniyati qanday edi? Bilasizmi, bizda niyatga ko'p narsa bog'liq deyiladi. Mana aytaylik, Andijon jamoasiga o'zini oldiga 3-talik vazifasini qo'ydi. Turon jamoasi 3-talikka kirish vazifasini qo'yibdi. Agar oldingizda jamoani oldida maqsad bo'lmasa, aytaylik, qiziq bo'lmaydi. O'tgan yili biz 5-chi o'rinda oldik, 3-chi o'ringa juda yaqin kelgandik, lekin o'sha qarshida nasab yutkazib qo'ygan o'yinimiz afsuski biz 3-chi o'rin olish imkoniyatimizni pasaytirib yubordi. Biz oxiriga kelganda bu kurashdan chetga chiqib qoldik. Men o'ylaymanki, jamoamizda yaxshi yigitlar yig'ilgan, raqobat kuchli, ayniqsa markazda, shu sababli hamma narsaning imkoni bor. Rahbariyat bizga shunchalik ishonch bildiryapti, muxlislarimiz bizga ishonishyaptimi? Biz bu ishonchni oqlash uchun har bitta o'yinda g'alaba uchun chiqamiz, har bitta o'yinda oxirgi o'yinga chiqqanday chiqamiz va natijasini mavsum oxirida ko'rishimiz mumkin bo'ladi. Chunki o'tgan yilgi mavsumda ham bizni yuqori o'rinlar uchun kurashimizga hech kim ishonmagandi, lekin yigitlar o'z mehnatlari bilan muxlislar ishonchini qozonishdi va oxirigacha yuqori o'rinlar uchun kurashdi. Shu sababli yaxshi niyat qilib qolamiz va shu yaxshi niyat amalga oshish uchun Xudo xolasa oxirigacha harakat qilamiz. Rahmat javob uchun. Rahmat. Biz hammamiz bilamiz, Murod xon ham endi sabrchiligini bugungi o'yinda markaziy himoyada Bobur Akbar bilan ligadagi o'yinchi oldi. Asosan Murod xon ham endi markazda o'ynash harakat. Endi bu mavsumdagi uni asosiy pozitsiyasimi yoki bu kechgancha Yo'q, endi Quvondiq Ro'ziyev bilan Murod Xolmuhammedov boshqa uslubda o'ynaydigan futbolchilar bizni o'tgan yilgi mavsum bo'yicha gapni ochig'i Ivan Yosich va Bobur Akbarovlarga e'tiroz bo'lmadi. Murod Xolmuhammedov universal o'yinchi, u o'ng qanot himoyada ham o'ynaladi, markaziy himoyamizda ham o'ynay oladi va tayanch yarim himoyada ham o'ynay oladi. Bugun biz Murod Xolmuhammedovni to'p bilan yaxshi muomalada bo'lishini, birinchi pas bilan hujumlarimiz boshlay olishini va himoyada yaxshi o'ynashini inobatga olib, biz uni tayanch yarim himoyaga qo'ydik. Aytaylik, agar 3-ta markaziy himoyachi bilan o'ynasak, Murod Xolmuhammedovni biz markazga tushirishimiz imkoni ham bo'ladi. Aytib o'tganimdek, markazda juda ham raqobat kuchli, chunki Oybek Rustamov jarohatdan keyin tiklandi, Iqbol Malikjonov bor, Farhod Bekmurodov bor, shu sababli u yerda juda ham raqobat kuchli. Murod Xolmuhammedov u yerga qo'yganimiz sabab uni universal futbolchiligi qayerda yordami tegsa o'sha pozitsiyada o'ynab jamoaga yordam berishga tayyorligi. Shu sababli biz uni tayanch yarim himoyaga qo'ydik. Mavsum davomida biz uni boshqa pozitsiyalarga ham qo'yishimiz mumkin bo'ladi. Mavsum davomida 3-ta himoyachi bilan o'ynaydigan taktikaga ham bor. Biz shunday uslubda ham tayyorgarlik ko'rgandik. Biz Nobuxor bilan bo'lgan oxirgi o'rtalik uchrashuvda 3-ta markaziy himoyachi bilan o'ynab ko'rdik, lekin baribir o'tgan yilgi mavsumda biz 4 ta himoyachi bilan o'ynaganligimiz sababli bu uslub bizga jamoamiz yaxshiroq o'zlashtirganligi sababli bu uslubdan chekinmaslikka harakat qildik va 4 ta himoyachi bilan o'ynadik. Agar e'tibor bergan bo'lsalaring, 2-1 hisobidan keyin biz Murod Xolmuhammedovni himoyaga tushirdik va 3 ta markaziy himoyachi qilib oldik, chunki Turon jamoasi bosimni kuchaytirib turgandi, ko'p yakka kurashlar bo'ldi. Chunki Ganali Karikari menga yaxshi taassurot qoldirdi, balkim bunda imkoniyat vaqt kam bo'lgandir, lekin yaxshi saviyada futbolchi bilinib turibdi. Shu sababli biz o'yinimiz uslubida ozgina o'zgartirish kiritdik. Rahmat. Marhamat. Vaqt o'yin oxirgi daqiqalarda, endi 2-chi goldan keyin jamoamiz natijada vaqt o'tkazgandek ko'rindi. Bu ham bo'ldi. Yo'q, qanday jismoniy tayyorgarlik? Agar e'tibor bergan bo'lsa, mana kecha Nobahor Sog'diyona. Buni hamma futbol muxlislari ham bilishadi, to'g'ri, xafa bo'lishlari mumkin, lekin Farhod Bekmurodov rostdan ham jarohat oldi. Shohnazar Norbekov, agar zaxiradan o'yinchi chiqarish imkoni bo'lganda, uni ham alishtirardik, chunki tomir tortishib qoldi. Men atayli vaqt o'zdimagan bo'lardim, chunki ularni men o'zlaringiz ham ko'rdilar, Bekmurodov boshi yorildi, Shohnazar Norbekov tomir tortishib qoldi, oxirigacha u borini maydonda qoldirdi. Shu sababli biz bunaqangi ko'rsatma bermaymiz, to'g'ri, bu muxlislarga yoqmaydi, chiroyli narsa emas, biz shu sababli vaqtichi o'z degan ko'rsatma bermaymiz. O'yindan kelib chiqib, hisobdan kelib chiqib, baribir xohlaysizmi xohlamaysizmi futbolchi qaysidir vaziyatlarda
soniyalarda yutishga harakat qilish, shu sababdan shunday tuyulgan bo'lishi mumkin. Boshqa savollar yo'q bo'lsa, matbuot anjumanimizni yakunlaymiz. E'tiborlaringiz uchun tashakkur. Mayli, rahmat, sog' bo'linglar.